Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Siz YouTube'dagi Biografiya US kanaldasiz. Navbatdagi video lavha ijtimoiy tarmoqlarda azon.uz kanalini eshitganlar bo'lsa kerak. O'sha azon.uz kanallarining asoschisi Mubashshir Ahmad haqlarida. Mubashshir Ahmad 1974-yil Namangan shahrida tug'ilgan. 1991 va hamda 1996-yillarda Toshkent Islom instituti va Misrdagi Al-Azhar universitetlarida ta'lim olgan. O'zbekiston musulmonlari hozirgi Hidoyat, Fikrat jurnallarida va Islom nuri gazetasida xizmat qilgan. 1996 va hamda 2014-yilgacha Toshkent Islom institutida fiqh, usulul fiqh va faroiz fanlardan dars berganlar. Fikrat va The Tashkent Post nashrlarining ta'sischi va muharrirlari bo'lganlar. Islom hazorasi, olim, olam va odam va bir necha kitoblar muallifi. Islomda oila va moida kitoblari mas'ul muharriri, zamonamizning mashhur olimi doktor Oiz Qarniyning O'kinma nomli kitobini o'zbek tiliga o'girib nashr etgan, Xiyo ul-Middinning 8 jildini tarjima qildirib nashrga tayyorlamoqda. 1 jildli yengil fiqh va 8 jildli mufassal fiqh hamda zamonaviy masalalarning shar'iy hukmlari kitoblari muallifidir. Yana tasavvufga oid Risolatul Kushayriya kitobini tarjima qildilar. Juda ko'p maqolalar muallifi. Bu Mubashshir Ahmad haqida tayyorlangan lavha edi. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Biografiya o'z sizlar uchun maxsus. Keyingi videolarimizda uchrashguncha salomat bo'ling.